Uyga bitta mashinadan qanchada yetib boradi? Bugun o'zi yetib boradimi? Ota onani duosini massaj qilib olsa ham bo'ladi, lekin bizani vaqtimiz yo'qu massaj qilishga ota onani. Mana sizlarga tayyor beshta o'g'il bittada massaj qilgandek gap. Kimdir oyog'ini, kimdir belni, kimdir qo'lni, kimdir bo'yinni. Ishoninglar, zo'r pul topasizlar. Ikkita odam ishlamasa bo'laveradi, bilasizlar: ota onasini duosini olgan yoki bo'lmasa olmagan odam. 33 million sizga qimmatli qilayotgan bo'lishi mumkin. 15 xildan oshiq massajyorlar bor. Ko'rib turganingizdek, ranglari ham har xil, sifati ham har xil. Bemalol murojaat qilib, o'zinglarni cho'nchaginglarga mos bo'lgan massajyorlarni olsanglar bo'ladi. Mabodo showroomni o'ziga kelib agar xarid qilamiz desanglar, 5 xil turdagi sovg'alarimiz bor. Showroomda ko'rib turgan mana shu korobkadagi bir balolar bor ekan, zo'r narsalarga o'xshabyapti, o'shalarni sovg'a qilib qo'shib berishar ekan. Massajyorlarimizni brendi Power Gym bo'ladi, bilasizlar. Endi sport tovarga mo'ljallangan tovarlarni orasida bu qanaqadir sport tovardan sal uzoqroqdek, shuning uchun rebrending qilib, Relasso deb nom qo'yganmiz. Bundan keyin keladigan tovarlarimiz Relasso bo'ladi, Relasso massajyorlari. Yana qanaqadir savollar bo'ladigan bo'lsa, man pastda raqam qoldiraman, faqat telefon qilinglar, bizani bolalar albatta sizlarga javob berishadi.